Qizlar, mana ko'rsanglar bo'ladi, bu bizani yangi моделька larimiz, qizlar, rosa chiroyli, просто jigaringni qaranglar, qanaqa asal rangligini, qizlar, просто ko'ringlar. Чёткий ligini, sifati juda zo'r, qizlar. Mana ko'rayotgan pistonchalari bor. И mana ham серый variantini ko'ringlar. Pistonchalari bor ko'rayotgan и juda asal, qizlar. Buni подделка variantini ham bor. Shu mahsulotni xarid qilayotganimda buni arzoni bor, qimmati bor deganda, manga arzonini ham, qimmatini ham jo'nating, klientlarga ko'rsataman sifati har xilligini desam, xo'p deb, xullas, bu man qimmatini xarid qilib ko'p olib keltirdim. И bitta arzonini ham jo'nating, klientlarga ko'rsataman, adashib qolishmasin deb tashlaganman. И ko'rayotganlarda shunaqa замок lari bor, qizlar. Расстегиваться bo'ladi. Shunaqa ichida anaqa narsachalari bo'ladi, bilmadim nima deyiladi. И ko'rayotganinglarda rosa zo'r упругий, 3-4 santimetrgacha bellarni qisqartiradi agar 80 kilodan oshiq bo'lsanglar, qizlar. И ko'rayotganingdek лямка lari mana bitta qalinroq oddiy bodimizdan va shunaqa регулировка bo'ladi, qizlar, juda zo'r, просто sifati hayotda ko'rsanglar, вообще asal, qizlar.